Mana sizlar barchaga xayrli xayrli kech. Shunaqa bir savol постоянно mana shu постоянно мне задают этот вопрос, кому же касается вот это меня в сус ашулана? Asl muallif kim, kimga tegishli, nima uchun bu har xil ikki xil inson aytgan degan savolga mana Zohidni o'zi javob bersin iltimos. Assalomu alaykum azizlar. Ashula muallifi o'zimman, ashula Jasur Gayipovga tegishli. Вот. Orqada mana Ikrom Ali тоже есть. Ikrom Ali bilan ham bir yaxshi planimiz bor, xudo xolasa. Mana Zohid bilan yaqin kunlarda bitta yaxshi ashula yozamiz. Ikrom Ali klipini olib, chotki qilib, Sardor ham bor orqada mana. В общем, hammasi chotki bizani kuzatib boring. Yaqin kunlarda judayam uzoq kutilgan klip oxiri chiqadi. Faqat